To'yda ham bostirib kelaveramiz. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Rahmat. Qanaqasizlar, kayfiyat Zo'r. yaxshimi? Yaxshi. Charchamasdan. Rosa chiroyli kelin bo'libsiz. Tabriklaymiz. Rahmat, Baxtli kattakon. bo'ling, taxtli bo'ling. Rahmat. Bilasizmi, hozir dugonalaringiz aytishdida, yomon jihatlari bormi dedimda. Dedimi? Ha. Bilasizmi nima deyishdi? Lekin men hozir guvoh bo'ldim. Ozgina mas'uliyatsiz kech qolib yuradi ko'pincha deyishdida. Mana hozir to'yiga ham kech keldi, odamlar уже o'tiribdi, lekin mana kelin kuyov hozir keldi, ancha kech. To'yda ham kech qoladimi odam? Siz ayting. Yo'q, endi kech endi yo'lda hamma probka. Ha, probka. Uzoq kutilgan baxt deb yozilgan. Uzoq kutilgan. Uzoq. Kutilgan. Endi mana kuyov to'ramiz uzoqda turar ekan. Qayerdan topishdinglar sizlar bunaqa? Bular mani topdilar. Ha, Topdi. Да, bular topdi mani internetdan. Shuncha chiroyli qizlar bor edi. Yo'q. Bunaqasi yo'q. Bunaqasi yo'q. Endi olib ketasizmi? Xudo xohlasa. Yaxshi, olib keting. Yo'q, olib keting dedi. O'zbekistonga ham kerakmi? Siz ketib yuborasizmi olib ketsalar? Ketaman. Boshqa variantingiz ham yo'q endi xo'jayin. Ha, xo'jayin bular. Bo'ldi. Qoyil, endi mana ijod qilaman deb qolsa nima deysiz? Ijodga har doim zab bo'lganmiz. Xudo xohlasa kelib, ketib yuradi. Men o'zim Endi menimcha ozgina o'tib kuyov to'ramiz ham shu o'zini aktyorlikda, qo'shiqchilikda sinab ko'rsa ajab emas. Unaqa narsa yo'q. Yuqadi, yuqadi. Yo'q. Bormi? Ularda ham bir qanaqadir iste'dod? Yo'q, hammaga ham ko'rsatmaydi, lekin men ko'rganman. Ha, endi faqat sizga ko'rsatiladi. Ha.